Onlayn kurslar joylash, yuritish va sotish uchun O'zbekistondagi eng mukammal platforma. Do'stlar, hozir sizga Exot onlayn kurslar va maktablar запуск uchun bo'lgan platforma haqida batafsil ma'lumot beramiz va aynan nimaga va qanday qilib yirik onlayn maktablar va ekspertlar o'z kurslarini bizni platformada yuritishlari haqida. Keling, birinchi bo'lib Exot kimga to'g'ri kelishi va mijozlarimiz bizga qanday muammolar bilan murojaat qilishlari haqida aytib o'tsak. Bizni platformamizda onlayn maktablar, individual ekspert yoki o'qituvchilar, tadbirkorlar o'z xodimlarini o'qitish uchun o'z kurslarini yuritishadi. Ko'pincha qanday muammolar bilan bizga murojaat qilishadi? Birinchisi, bu turli jarayonlar, har xil platformalarda joylashgani uchun noqulaylik. Masalan, kurs Notion yoki YouTube'da joylashgan. O'quvchilar bilan muloqot Telegramda, uyga vazifalar umuman boshqa joyda va hokazo. Bu sizga va sizni o'quvchilaringizga ham noqulaylik tug'diradi. O'quvchilardan to'lovlarni qabul qilish, uyga vazifalarni tekshirish va shunga o'xshagan jarayonlar ko'p vaqt oladi va ular avtomatlashtirilmagan. Va uchinchisi, bu xorijiy platformalarda ishlash qiyinligi. Ya'ni siz xorijiy platformada ishlashingiz uchun qo'shimcha mutaxassis yollashingiz kerak bo'ladi va unga ham qo'shimcha pul to'lash kerak bo'ladi. Yoki ularda mahalliy qo'llab-quvvatlash markazi yoki o'zbek tili yo'q. Exot platformasida esa kurslar qanday tashkil qilingan? Siz onlayn maktab yaratasiz, kurslarni qadoqlaysiz va ichida darslarni joylashtirishingiz mumkin. Uyga vazifalarni 10 ta turli formatlarda yaratishingiz va vaqtingizni tejab, ularni avtomatik ravishda tekshirishingiz mumkin. O'quvchilardan to'lovni ham avtomatik ravishda Click, Payme, Uzum orqali qabul qilishingiz mumkin. Bo'lib to'lash tizimlari ham mavjud. Platformadagi ko'plab vositalar sizni sotuvlaringizni oshirishga yordam beradi. O'quvchilaringiz esa mobil ilovamizda kurslaringizni qulay tarzda telefon orqali o'tishlari mumkin. Qisqacha aytganda, bizni platformamiz orqali siz kurslaringizni professionalroq darajada yuritasiz Telegram yoki YouTube'ga qaraganda. Barcha imkoniyatlardan foydalanadigan bo'lsangiz, siz kursni darajasini oshirasiz va sotuvlaringizni ko'paytirasiz. Exot interfeysi juda ham qulay. Demak, uni sozlash va uni ustida ishlash tez va oson. Va albatta sizni shaxsiy menejeringiz bo'ladi. Siz barcha jarayonlarni sozlashingiz uchun unga doim murojaat qilishingiz mumkin. Ushbu ekraningizda ko'rsatilgan onlayn maktablar allaqachon bizni platformada o'z kurslarini yuritishadi. Chunki Exot sizga barqarorlik va sotuvlarni oshirishda doim yordam beradi. Platforma haqida batafsil ma'lumot olish uchun ariza qoldiring. Biz siz bilan bog'lanamiz, barcha savollaringizga javob beramiz va sizni onlayn maktabingizga qanday yordam berishimizni ko'rsatamiz.